Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana navbatdagi stanogimiz 11 500 dollarlik stanok Namangan viloyatiga o'rnatib berdik, akalar. Videoda mana chiqazgan mahsulotni sifatini ko'rishinglar mumkin, stanokni o'zini ham ishlashini ko'rishinglar mumkin. Juda a'lo darajada, hech qanaqa tutilish yo adashish, unaqa narsa yo'q. Razmerlari ham bir xil, keyin boshqa qolib qo'ysa ham bemalol chiqazaveradi, boshqa forma bo'lsa ham chiqazaveradi. Hech qanaqa регулировка, пегировка yo'q. Ikkita qolipni alishtirasiz, bo'ldi, akalar. Kimga shunaqa stanoklar kerak bo'lsa, pastdan murojaat uchun raqamlarni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib sotib olishinglar mumkin.